erkin deb o'ylardi. Bu shovqin-suronga ortiq chidolmayman. Tishimga qo'yyapman, lekin chidash qiyin. U o'rnidan turib yuvinish uchun chiqdi. Suv ichib olsam balki yengil tortarman. Lekin kutilmaganda suv bosimi kuchayib, Mikkini shalabbo qildi. U jahl bilan artindi. Bas, yetar. Chidolmayman. Bu shovqin-suron, daraqa-to'q, tomdan chakka o'tishi hammasi jonimga tegdi. Bu hangomalardan toqati toq bo'lgan bechora Mikki uydan bosh olib ketishga qaror qildi. U g'aladonlardagi bor budini yig'ib terib otlandi, lekin eshikni qulflashni ham unutmadi. So'ngra Pluto bilan yangi imoratlar tushgan ko'chaga burilishdi. Yangi qurilgan uylardan bittasi Mikkining e'tiborini tortdi. Bu uy zamonaviy texnik uskunalar bilan jihozlangan, dedi sotuvchi faxr bilan. Mana bu qizil murvatni burasang, to'ppa-to'g'ri uy ichiga kirib borasan. Shu murvat yordamida uyni istagancha o'zgartirish mumkin, dedi u. Rostdan ham hammasi mexanizatsiyalashtirilganmi? Bari qulaylik yaratishga moslab loyihalashtirilgan. Mana hozir ko'rasan, dedi-yu, sotuvchi murvatni buradi. Kursi devorni yorib o'tgandek bo'ldi. Sotuvchi uyni maqtashda davom etdi. Oshxona yog' tushsa yalagudek. Texnika mo'jizasi. Istagan taomingizni hozirlab beradigan robot ham xizmatingizda bo'ladi. Qolguncha toza. Chang qo'nsa darhol chang yutgich hozir bo'ladi. Gumburlaydigan, g'ung'urlaydigan, taraqlaydigan narsalar yo'qmi? Bittayam hech ham umuman yo'q, ishoning og'ayni. Men bu uyni sotib olaman, dedi Mikki. Pul to'langach shartnomaga imzo chekildi. Aynan mana shu zamonaviy uyda qolganim bo'lsin. Shundan so'ng u sotuvchiga minnatdorchilik bildirib, uni jo'natib yubordi. Mikki pult orqali boshqariladigan zamonaviy kursiga o'zini tashladi. Juda ajoyib uy ekanmi? Uning har bir istagi bir zumda muhayyo bo'lardi. Murvatni burashi bilan shirin kulcha paydo bo'ldi. Kursi uni uqalar, chiroq esa kuy ohangiga monand tarzda so'nib borardi. Mikkini uyqu bosa boshladi. Go'yo birov allalayotgandek edi. Cho'milish vaqti bo'ldi. Keyin uxlasa ham bo'ladi. Mikki qizil murvatni bosdi va uning kursisi zinapoya bo'ylab yangi vannaxonaga yo'l oldi. Cho'tkalar shosha-pisha uni ishqalay boshladilar. Bu yuvintiradigan mashina juda zo'r ekanda. Maxsus qo'llar uni o'rniga yotqizib, qo'liga kitob tutqazishdi. Juda qulay, hamma narsa qo'l ostida, lekin Mikkiga xayollari tinchlik bermasdi. O'sha dastaklar, murvatlar, tugmachalar, o'zi yurar zinapoyalar miyasida charx urardi. Shuncha qiziq narsa